O'zbekiston Respublikasi Prezidenti saylovining muhim bosqichi nomzodlarning tashviqot tadbirlari davom etmoqda. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Mirziyoyev bugun Termiz shahrida surxondaryolik saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazdi. O'tgan vaqt mobaynida amalga oshirilgan ijtimoiy-iqtisodiy islohotlar vatanimizning barcha hududlari kabi Surxon vohasi manzarasi, hudud iqtisodiyoti va infratuzilmasida ham katta o'zgarishlarni namoyon qilmoqda. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan prezidentlikka nomzod Shavkat Mirziyoyev Surxondaryo viloyatiga tashrifini Buyuk alloma Hakim at-Termiziy maqbarasini ziyorat qilishdan boshladi. Al-Hakim at-Termiziy o'zining keng bilimi va benazir qobiliyati bilan musulmon dunyosida juda katta obro' e'tibor qozongan va uning ilmiy merosi hanuz jahon sharqshunoslari tomonidan chuqur o'rganiladi. Shu bois majmua yurtimizdagi eng tabarruk qadamjolardan biri bo'lib, obod va fayzli maskanga aylantirilgan. Maqbarada Alloh taolodan yurtimizga tinchlik va farovonlik tilab duo qilindi. Tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasidan O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga nomzod Shavkat Mirziyoyev shundan so'ng Termiz shahrida surxondaryolik saylovchilar bilan uchrashuv o'tkazdi. Tadbirni nomzodning Surxondaryo viloyati bo'yicha ishonchli vakili Abdulhakim Eshmurodov ochdi. So'z Shavkat Mirziyoyevga berildi. Nomzod o'zining saylovoldi dasturi bilan tanishtirdi. Bu dastur iqtisodiyot, tadbirkorlik, qishloq xo'jaligi, ta'lim, tibbiyot, hududlar rivoji, davlat boshqaruvi, qonun ustuvorligi, tashqi siyosat, madaniyat sohalariga oid 10 ta ustuvor yo'nalishni qamrab olgan. Aholining yashash sharoitlarini yaxshilash birinchi ustuvor vazifa sifatida belgilangan. Avvalambor 2022-2026 yillarni Surxondaryoda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash 5 yilligi deb e'lon qilib, 1700 km tarmoqlar qurish rejalashtirilgan. To'palang suv omboridan Termizgacha tortiladigan 361 kilometrlik magistral suv tarmog'i shuning bir qismi hisoblanadi. Shuningdek, uy-joylar, yo'l va ko'priklar qurish, elektr energiyasi ta'minotini yaxshilash choralari ham aytildi. Viloyatda meva-sabzavotlar eksporti so'nggi 3 yilda 2 barobar oshib, 100 million dollarga yetgan. Shavkat Mirziyoyev bu sohadagi salohiyatni to'liq ishga solib, ushbu ko'rsatkichni kamida 500 million dollarga yetkazish mumkinligini ta'kidladi. Nomzod dasturidagi yana bir muhim yo'nalish sanoatni rivojlantirib, eksport va investitsiya hajmlarini ko'paytirish, jumladan viloyat iqtisodi o'sishiga turtki beradigan 10 ta mega loyihani ishga tushirib, jami 5,1 milliard dollarlik investitsiyalar o'zlashtirish va 22 mingta yangi ish o'rinlari yaratish ko'zda tutilgan. Umuman kelgusi 5 yilda sanoat tarmoqlarida 6,6 milliard dollarlik 5 mingdan ziyod investitsiya loyihasi amalga oshirilishi mo'ljallangan. Ijtimoiy sohalarni rivojlantirish, aholi salomatligini mustahkamlash, ta'lim sifatini tubdan yaxshilash masalalariga ham to'xtalib o'tildi. Ishsizlik, ta'lim, tibbiyot masalalarini mutlaqo boshqacha tarzda qaramasak, endi bunday davom ettirishga haqqimiz yo'q. Tajriba orttirdik. Iqtisodiyotni sekin-sekin mana joyiga qo'yapmiz, barqaror rivojlanyapti. Endi imkoniyatimiz bor, lekin shu imkoniyatni to'g'ri yo'l qilib, to'g'ri joyiga yetkazib, yashash sharoitlarimizni Surxondaryoda yaxshilash choralarini ko'rishimiz kerak. Mutlaqo boshqa tarzda. Kecha izlandik biz 5 yil. Izlandik. Ko'p ishlar qildik. Natijasi ham yo'q emas bor. Endi tizimli, tartibli, mukammal bilimimiz asosida har bir yo'nalishda joy-joyiga qo'ysak, bilasizlarmi, jamiyat o'zgaradi, vaziyat ham mutlaqo o'zgaradi. Yaqin 5 yilda Surxondaryo viloyatini iqtisodiy va ijtimoiy rivojlantirishga 50 trillion so'm yo'naltirish va jami 320 mingta yangi ish o'rni yaratish maqsad qilingani ta'kidlandi. Eng asosiy vazifamiz kelgusi 5 yilda yurtimizda, jumladan Surxondaryo viloyatida amalga oshiriladigan barcha islohotlarni inson, jamiyat, davlat degan mutlaqo yangicha tizim asosida tashkil etishdan iborat. Islohotlar natijasi avvalo har bir inson, har bir oila va mahalla hayotida yaqqol sezilishi uchun barcha imkoniyatlarimizni to'la safarbar etishni asosiy maqsad sifatida belgiladik, dedi Shavkat Mirziyoyev. Uchrashuvda partiya a'zolari tuman studiyalaridagi saylovchilar bilan samimiy muloqot bo'ldi. Ular viloyatni rivojlantirish, joylardagi muammolarni hal etish bo'yicha takliflarini ilgari surdilar hamda o'z hayotlarida qanday o'zgarishlar bo'lganini so'zlab berdilar. 1 yil oldin temir daftarga kiritilgan ishsiz fuqaro edim. Bugun esa tadbirkor bo'lib qarshingizda turibman. Temir daftar bu insonni qadriga yetadigan daftar ekanligi meni hayotimda isbotini topib turibdi. Men 10 yil Rossiyada ishladim. Natijalar yaxshi bo'lmadi. Bugun esa o'z vatanimda ota-onam, farzandlarim yonida turib,
Rossiyada topayotgan 10 yildagi pulimni 1 yilda topayapman. 1 yil oldin 30 million so'm kreditga 600 dona parranda oldim. Bugunga kelib esa parrandalarim soni xonadonimda 4000 donani tashkil qiladi. Mening bir kunlik daromadim xarajatlarimdan tashqari 1,5 million so'mni. Oylik daromadim esa 45 million so'mni tashkil qiladi. Sizning hunarmandlarga bo'lgan e'tiboringiz, yaratib berayotgan sharoitlaringiz va imkoniyatlaringizdan foydalanib, men ham o'z korxonamni tashkil qildim. 2017-yil 3 nafar ishchini, 2019-yil 12 nafar ishchini, 2020-yilga kelib esa 50 nafar ayollar daftariga kiritilgan ayollarni ish bilan ta'minladim. So'zga chiqqanlar bo'lajak siyosiy tadbirning mamlakat kelajagi uchun ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdilar va prezident saylovida Shavkat Mirziyoyev nomzodini qo'llab-quvvatlashlarini ta'kidladilar. Termiz shahridagi 9-ixtisoslashtirilgan maktab-internati 1979-yilda qurilgan. Binolar eski, xonalar kamligi tufayli talabga javob bermay qolgan. O'quvchi o'rni bor yo'g'i 250 ta. Ta'lim sifati esa juda yaxshi. O'quvchilarning oliy ta'lim va ixtisoslashtirilgan maktablarga kirish ko'rsatkichlari yuqori. Qolaversa, atrofda yangi uylar qurilib, aholi soni ko'payishi bilan maktabga talab oshib bormoqda. Bu yerda bo'lib o'tgan muloqotda ushbu muassasa o'rnida 1500 o'rinli zamonaviy maktab barpo etish maqsadga muvofiqligi ta'kidlandi. Mamlakatimiz bugun o'z oldiga qo'yayotgan maqsadlarni amalga oshiradiganlar kadrlar. Muallimning obro'yini ko'tarib, ta'limni to'g'ri yo'lga qo'ymas ekanmiz, natija bo'lmaydi. Shuning uchun kelgusi 5 yilda maktablarni ta'mirlash va rekonstruksiya qilish bo'yicha yangi milliy dastur qabul qilinishi kerak dedi Shavkat Mirziyoyev. Ushbu maktab o'quvchilari bilan suhbatda ular maktab ta'limini yaxshilash va muallimlarni rag'batlantirish bo'yicha o'z takliflarini aytishdi. Shu yerda Surxondaryo viloyatida umumta'lim tizimini rivojlantirish choralari muhokama qilindi. Termiz shahridagi Guliston mahallasida so'nggi yillarda yangi uylar, savdo va maishiy xizmat shoxobchalari, bolalar o'yingohlari barpo qilindi. Hovlilarda yashovchilar yerdan unumli foydalanib, dehqonchilik, chorvachilik, parrandachilik bilan shug'ullanadi. Shavkat Mirziyoyev shu yerlik Saydulla Mirzayev xonadoniga kirib, oilaning yashash sharoitlari bilan tanishdi. Oila boshlig'i uzoq yillar cho'ponlik qilgan, turmush o'rtog'i Xosiyat aya bilan 6 nafar farzandni tarbiyalab voyaga yetkazgan. Xonadon obod, tomorqadagi issiqxonada limon ko'chatlari ekilgan. Surxondaryo xudo bergan zamin. Bu yerda qishloq xo'jaligidan bir yilda 3 marta hosil olish mumkin. Shundan foydalanib, rivojlangan davlatlardan texnologiya olib kelib, mahsulotlarga bozor topishimiz kerak. Bu ham qo'shimcha daromad, yangi ish o'rinlari bo'ladi dedi Shavkat Mirziyoyev. Saydulla ota bugungi kunda o'g'li tadbirkor, kelini shifokor bo'lib ishlayotgani, nevaralari yaxshi ta'lim olayotgani, turmushiga shukr qilishini aytdi. Tashrif davomida Termiz shahrining Manguzar mahallasida qurilgan zamonaviy ko'p qavatli uylar ham ko'zdan kechirildi.